بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قطرنا شرح دم أقشلين دوام الترامز دوخت اگه موضوع مز نسخ خلوج لارحق دیگه بلشوت کندیک توسط الخبری خبرنا ارتلاشب قالش لگه یعنی ارتگی چوش قالش لگه اسم بلن فیلن ارتسگی چوش قالت حاضر بونه مثالر بلن تنش بخمس. وقد يتوسط الخبر نحو فليس سواء عالم وجهول. مش مثال جو خشب خبر بعضه ارتجت شقلده. من ترجمه س بلوچ و جاهل تین بول ماس تین ایماستر. شیرد من لیس بو فیل ناقص فیل. اون اسم من عالمون و جهول اونجا عطف خلینگن. دیمک فیل بلن اون اسم من ارتسیگه خبر چوب قالد. من شونه خبر نه توسط خالش ارتجی چوب قالش دیلده. بعضی دم من شونده بولن ایکه شرح. يجوز في هذا الباب أن يتوسط الخبر بين الاسم والفعل. بو باب ده فعل واسم ارتسيك خبر نتش قالش لگی جائز بولده. كما يجوز في باب الفاعل أن يتقدم المفعول على الفاعل. خود فاعل باب ده مفعول فاعل نه عالیه و خالش لگی جایز بولیانه که به الله تعالی تدکی و کان حقا علینا نصر المؤمنین بزگه مؤمنلرگه نصرت بیاریش لگیمز حقلی بولده حقلی ایده. شیرده من کانن اسم نصر المؤمنین کان بلن اون اسمنه ارتسیگه خبر چوب قالده اوز ارن خیر دیده حقا ارن ارقده بولش کرده و کان نصر المؤمنین حقا علینا اصل قایده گه کوره لیکن من شونده ایتشم جایزه کن من بونگه قرآن گواه بولب دربت. اکان للناس عجبا ان اوحینا انسانلرگه عجب لنرلی بولده ما بزن وحی قلش لگمز. شیرده من کانان اسم ان اوحینا مصدر تاویلده گه سوز عجبن بوسه اون خبره من خبره اوزن اسمدن آلده گوتب فیل بلن اوزن اسمنه ارتسیگه چوبالگن. و حمزه و حفصلر لیس البر را انتوالو وجوهکم دب بر را قلب بر را سوزن نسب قلب اوخش کن اسم بوسه انتوالو مصدر تاویلده گه سوز بولد. یعنی شیردن مثال سلی این جهلت الناس عنا و عنهم فليس سواء عالم وجهول. يقاردك متن دكي كان شير اگر بلمسين انسانلردن و اولردن سورا چونكي بلوچي و بلميدگن شخص تين امستر. شير دمانا ليسان خبر اسمدن آلدن كيلد. و ينا بر مثال شير دن لا طيب للعيش ما دامت مناغصة لذاته بالدكار الموت والحرامي. يششتن راحت يوق مادامی که اونی لذت‌لره، علم و قرچلیک نه ایسلش که اورالگیم بوده. یعنی تمی علم نه ایسل بیاشش نه لذتی وقت دیلیابد. شیرده من، مدام من خبر اسم دان آلدن کیه. مدام من اسم لذت او خبر مناقصتان. وعن ابن دروس طویه انه منع تقدیم خبر لیس. ومنع ابن معطن في ألفيته تقديم خبر دامة. ابن درستوي ليس أنا خبر أولدي قوتشليغن منخي جان. يا ليس ده بوميد بنرسة ديان. وابن معطن ألفية سده دامة أنا خبر أولدي قوتشليغن جايز ماست منخي جان. وهما محجوجان بما ذكرنا من الشواهد وغيرها. وابو كسا بس کلترگان دلیل لار و باشکن ارسالار بلند رد قلینگان در دیمی من با فکرلار تورم از دیل یابد دیمی لیسانیم مده منیم خبره اسم دن آلدیگ او تالید که این مسئله و قد یتقدم الخبرو الا خبر دامه و لیسه. بعضی ده خبر آلدیگ او تکیده الا دامه بلند لیسه دن تشقره. یعنی آلدینگی مسئله مزده خبرنه اسم دن آلدیگ او توالشنه کرد چکتیک اونده هم اصده بلو رد دیدیک دامه بلن لیسه ده ایتراز بلدرلده اولار طور مست دیلده. این دیگه مسئله مز خبرنه اسمدن هم فیلدن هم آلده گوتوال شخده گپلشه. منشو دامه بلن لیسه ده تشقره لرده جایز. شرح
Xabarni 3 xil holati bor. Birinchisi fe'lidan ham va ismidan ham kechikib kelishligi, orqada kelishligi. Bu asldir, ya'ni o'zi aslida shunday bo'ladi. Kana robbuka qodiron. Robbing qodirdir. Mana shu yerda mana kana fe'l, keyin uni ismi, keyin uni xabari, mana xabar o'zi eng oxirida keladi. Tepadagi birinchi masalamizda ismidan oldiga o'tib olishini ko'rdik. Endi hozir fe'lidan ham oldiga o'tishini ko'ramiz. Ikkinchi masala, ikkinchi holat, ya'ni at-tawassut baynal fi'li va ismihi. Fe'l va ismini o'rtasiga tushishligi. O'tgan safar o'qiganimiz, mana masalan, va kana haqqan alayna nasrul mu'minin. Kanani mana xabar birinchi keldi, keyin nasrul mu'minin uni ismi keldi. Buni sharhi o'tdi. Uchinchisi mana bugun o'rganadiganimiz at-taqaddum alal fi'li va ismihi. Fe'lidan ham va ismidan ham oldiga o'tib ketishligi. Kazalika ka qavlika masalan aliman kana zaydun. Zayd olim edi deganimizda masalan kanani ismi mana xabar orqada kelish o'rniga eng boshida kelyapti aliman bo'lib. Va dalil ala zalika qavluhu taala. Bunga dalil Alloh taoloning shu gapidir. Aha ulai iyyakum kanu ya'budun. Bular sizlarga ibodat qilayotganlar edimi? Deyilyapti. Shu yerda mana kana keldi, uni ismi mana bu vav, ya'buduna xabari bo'ladi. Ya'budunani maf'ulun bihi esa mana iyyakum oldiga chiqib qopti. Kana uni ismidan ham, uni xabaridan ham. Shu yerdagi iyyakum ya'budunani maf'ulun bihi deyilyapti. Ya'ni mana kana noqis fe'l, vav uni ismi, ya'buduna uni xabari, iyyakum bo'lsa shu ya'budunani maf'ulun bihi. Ya'ni xuddiki buni bir juzi deb tasavvur qilib olamizda. Endi hozir aytadi, biror narsani juzi, ya'ni maf'uli oldiga o'ta olsa, demak, o'zi ham o'ta olishligini bildiradi. Mana shundan dalil bo'ladiki, noqis fe'llarning xabari ismidan ham, fe'lidan ham oldiga o'tsa bo'ladi. Chunki xabarni bir juzi, ya'ni xabarni maf'uli oldiga o'tdi deb dalil qilib keltirishgan. Buni aytayaptiki, iyyakum maf'ul ya'budun. Iyyakum so'zi ya'buduna ibodat qilish fe'lini maf'ulun bihisi vaqat taqaddama ala kana kanadan oldiga o'tdi. Va taqaddumul ma'mul yu'zinu bi jawazi taqaddumil amil. Ma'mulni oldiga o'tishligi nimani bildiradi? Omilini oldiga o'tishligini, joizligini ham bildiradi. Demak, ma'mul o'ta oladimi? Omili ham o'tishligi mumkinligini bildiradi, deyapti. Va yamtani zalika fi xabari laysa va dama. Bu narsa lekin laysa bilan damani xabarida imkonsizdir. Endi mana shu ikkalasini imkonsizligini tushuntirib o'tadilar. Fa amma imtina'uhu fi xabari dama fa bil ittifoq. Damani xabari oldiga o'tishligi mumkin emasligida ittifoq bor. لأنك إذا قلت لا أصحابك ما دام زيد صديقك ثم قدمت الخبر على ما دام لزم من ذلك تقديم معمول الصلة على الموصول ما دامك زيد سين دوستين إكان سين بلان برگ بوميمان دي سين سونغرا خبرنا ما دام دان أولدگي أتقسين منشو قيان إشين دان سيلانا معمولنا mavsuladan oldiga o'tkazib qo'yishlik kelib chiqib qoladi. Bu yerda mana ma harfi mavsula, ya'ni bilamiz, harfi mavsulalar bor. Anna, an, kay, law, ma. Bular harf o'zidan keyingi fe'l bilan birga go'yoki masdar ta'vilida bo'ladi. Masalan, bu yerda dama fe'li uni silasi bo'ladi. Mana shu fe'l uni silasi bo'ladi. Endi aytayaptiki, mana shu silani ma'muli bor pastda. Shu silani ma'muli sodiqaka. Mana shuni silani ma'mulini mavsuladan oldiga o'tkazib qo'ygan bo'lib qolasan. La ashabuka sodiqaka madama desang, demak, silani ma'mulini mavsuladan oldiga o'tkazib qo'yishlik joiz emas. Chunki har doim sila mavsuladan keyin keladi. Hozir buni ma'mulini oldiga o'tkazsak, o'zini ham oldiga o'tkazishligimiz joizlik kelib chiqib qoladi. Demak, buni damani oldiga o'tkazishligimiz, o'zini mavsulasidan oldiga o'tkazishligimiz joiz emasmi? Buni ma'murini ham oldiga o'tkazishligimiz joiz emas. Li'anna ma hadhihi mawsulun harfi. Chunki bu yerdagi ma harfi mavsuladir. Qanaqa harfi mavsula? Yuqaddaru bil masdari kama qaddamna.
avval aytganimizdek, demak, masdar ta'vilida qilinadigan harfiy mavsuladir, ya'ni o'zidan keyingi fe'l bilan birga masdar deb e'tibor qilinadi. Va in qaddamtahu ala dama duna ma lazim al fasl bayna al mawsul al harfi wa silatihi. Endi agar mana bu xabarni damadan oldiga o'tkazsang-u madan oldiga o'tkazmasang, mana shu oraga kirgizsang, deyapti. Mavsula bilan silani o'rtasini ajratib qo'ygan bo'lasan, va zalika la yajuz. Bu narsa esa joiz emas. La taqul, aytmaysanki, ajibtu mimma zaydan tashabu. Zaydga sherik bo'lib yurishingdan ajablandim, deyapti. Arabchasiga bunday ishlatishligimiz joiz emas. Nega desek, mana bu ma mastaridan keyin to'g'ridan to'g'ri uni silas kelish kerak, o'rtaga hech narsa kirib qolmasligi kerak. O'rtaga mana tashabuni ma'muli kirib qolyapti, maf'ulun bihi bitta. Mana shunaqa aytish joiz emas. Wa innama yajuzu zalika fil mawsul al ismiy ghayr al alif wal lam. Mana shunday aytishlik joiz bo'ladi, faqat va faqat alif lamdan tashqari bo'lgan ismi mavsulalardadir. Masalan, ja'ani allazi zaydan daraba. Zaydni urgan kishi meni oldimga keldi desak, mana ismi mavsuladan keyin uni silasi bilan ismi mavsulaning o'rtasiga bitta mana ma'mul tiqilib qoldi. Bunisi joiz ekan. Wala yajuzu fi nahwi ja'a ad-daribu zaydan. Mana shu misolga o'xshaganlarda esa joiz emas. Nega desak, bu yerda mavsula mana bu alif lam. Alif lamga o'xshagan mavsulalarda yoki tepadagi mavsulul harfilarda mavsula bilan silani o'rtasiga biror narsa kirib qolishligi joiz emas. An tuqaddima zaydan ala darib. Zaydni daribdan oldiga o'tkazishliging bu yerda joiz emas. Mana bu zaydni darib bilan alif lam o'rtasiga tiqishlik joiz emas ekan. Madama haqida xulosa qiladigan bo'lsak, madama noqis fe'l, zaydun uni ismi, sadiqaka uni xabari, mana shu xabarini madamadan oldiga o'tkazishlik joiz emas. Madamani orasiga tiqishlik ham joiz emas, chunki mavsula bilan silasini o'rtasini ajratib qo'ygan bo'lamiz dedi. Lekin ismi bilan o'zini o'rtasiga kirgizishlik joizligi o'tgan darsda ko'rildi. Va amma imtina'u zalika fi khabari laysa xabariga kelsak, laysani xabarida xabar oldiga o'tib qolishligi mumkin emasligi haqida gap ketayotganda, fa huwa ixtiyarul kufiyin, bu kufaliklarni, muborrotni, ibn sarrojni ixtiyori mana shunisi to'g'riroq, chunki mana bunga o'xshagan gap eshitilmagan arablardan zahiban lastu, ketuvchi emasman demoqchi, lastu zahiban deyiladi, bunaqasi eshitilmagan. Chunki bu jomid fe'ldir, xuddi asaga o'xshagan. Va xabaruha la yataqaddamu bittifaq. Asani xabari o'zidan oldiga o'tmasligi, demak, bil ittifoq. Ittifoq qilingan, demak, ulamolar tomonidan. Va zahaba al-farisi va ibn jinni ila al-jawaz. Farisi bilan ibn jinni, bular ham nahv shunos olimlar, buni joiz deyshgan ekan. Demak, laysani xabari o'zidan oldiga o'tsa joiz. Mustadillina bi qawlihi ta'ala, mana bu gapni dalil qilib, ala yawma yatihim laysa masrufan anhum, agah bo'linki ularga keladigan kun ulardan burilib ketuvchi emas. Va zalika li anna yawma mutaalliq bi masrufan, chunki bu yerdagi yawma so'zi yawma yatihim degi yawma masrufanga taalliq topgan, ya'ni bog'langan so'z. Mana bu yawma masrufanga mutaalliq deyilyapti, shunga bog'langan. وقد تقدم على ليس بو يوم سوزو بوسا ليس دا اولدغي اوتيب كيتكان وتقدم المعمول يؤذن بجواز تقدم العامل معمولنا اولدغي اوتشليغي اوني عاملنا اولدغي اوتشليغيني هم كيلتيرب چقارادي جايزليغيني هم كيلتيرب چقارادي والجواب انهم توسعوا في الظروف ما لم يتوسعوا في غيرها بونغا جواب شوكي اولار zarflar borasida boshqa narsalarda kengchilik qilmagancha kengchilik qilishgan, ya'ni ja keng oborishgan zarflar borasida deb, demak, Ibn Jindiy va Farsiylarga javob qilishgan ekan. Ya'ni bunchalik bo'lishi to'g'ri emas, deyshatdi. Va nuqila an sibawayhi al-qawlu bil jawaz. Sibawaydan ham joizlik haqida bir qaul naql qilingan va mumkin emasligi ham bir qaul naql qilingan. Demak, sibawayh bo'ladi ham, bo'lmaydi ham deb aytgan ekan. Xulosa qiladigan bo'lsak, noqis fe'llarning xabari o'zidan oldinga o'ta oladi illo laysa bilan madamadan tashqari. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.